hurmatli kanal a'zolari bizda navbatdagi qiziqarli mavzu bu egizaklar ya'ni egizaklar qanday kelib chiqadi qanday turdagi egizaklar bor ya'ni egizaklar kelib chiqish ushbu fenomenni sababini kelib chiqish mexanizmini bugun ko'rib chiqishga harakat qilamiz va biz bilan qoling va juda ham qiziqarli bo'ladi degan umiddaman demak egizaklik nima ikkita konsepsiya yoki embrion yoki homila farqi yo'q bir vaqtni o'zida rivojlanishi egizak deyiladi ikkita emas uchta bo'lar to'rtta bo'lar fantastika bo'lsa besh oltita bo'lib ketishi ham mumkin ya'ni egizaklik degani bu ikkita de bo'lib tug'ilish degani emas ну no, ko'p foizlari ikkita bo'lib tug'ilganligi uchun ham egizaklar bu ikkita deb de o'ylashadi lekin aslid uchta to'rttalab tug'ilish ham hammasi egizaklik deb ataladi odamlarda bitta menstrual siklda faqat bitta tuxum hujayra chiqariladi normada shuning uchun ham bu singleton homiladorlik deyiladi ingliz tilida olganda ya'ni yolg'iz yoki uh, yagona homiladorlik deyiladi bunda bitta uh, vositga bitta spermatozoid kelib qo'shiladi ha, ko'p homiladorlik nima ikki yoki undan ortiq uh, bo'ladigan bo'lsa bu holatda bu o'sha ko'p homiladorlik deb yuritiladi ya'ni egizaklik deb yuritiladi itlar ham mushuklar ham boshqa ko'p sust temizuvchilarda bu holat bor boshqa hayvonlarda buni ko'rishinglar mumkin emas itlar mushuklarda ayniqsa odamlar bilan birgalikda ko'p homiladorlik holati keng uchraydi onaning bir homiladorlikda ikki farzand bor yana uch to'rt deyilishi egizak tug'ish deb ataladi qachon egizak tug'ish holati ko'p bo'ladi In vitro urug'lantirishda buni eko deydi sizlar bilgan ekstrakorporal urug'lantirish bor sun'iy urug'lantirish bezarar shunchaki urug'lantirish in vitro sharoitda amalga oshiriladi aytgancha bizda uh, sharoit ikkita bo'ladi in vitro va in vivo. in vivo sharoitda bu ona bachadonini ichida bo'ladigan bo'lsa yoki biron organizmni ichida ro'y beradigan bo'lsa in vivo deyiladi har qanday holatda ham organizmni ichida bo'lsa in vitro esa tashqarida organizmdan tashqari qayer laboratoriya bo'lishi mumkin yo boshqa joylar bo'ladigan bo'lsa bu in vitro deb yuritiladi bu lotin tilida tibbiyotga kirgan so'z bu tashqari ichkari so'zni ishlatmaslik uchun in vivo in vitro so'zini ishlatish maqsadida bu tibbiyotga kiritilgan so'z atama hisoblanadi demak da egizaklar tug'ilish soni nisbatan ko'proq normada 1000 ta bola tug'ilishga 10 tacha bo'ladigan bo'lsa tug'ilish foizi mana 1000 ta chaqaloqdan 10 tasi egizak bo'ladigan bo'lsa bu shunchaki uchrash holati In vivo da. in da, vitro da esa 1000 ta tug'ilishga 21 ta egizak to'g'ri keladi ya'ni in vitro sharoitda shu in vitro ni amalga oshirayotgan ni amalga oshirayotgan insonlar bemalol uni egizak ham qilib yubora olishi mumkin eko haqida alohida video chiqarishga harakat qilaman demak biz boshladik egizaklikning ikkita turi bor bular monozigot, monozigotik va dizigotik egizaklar va bu mono va dizigotik egizaklarning tug'ilish insidensi bor ehtimolligi bor bular soniga binoan bo'ladi Twins bor bizda. egizaklar yoki dupletlar deb ataladi keyin bu двойняшка rus tilida троняшка degani ham bor tripletlar uchta mm. chaqaloq tug'ilishi bittada va ularning uchrash uh, ehtimoli bu adabiyot bo'yicha sakson to'qqiztaga bitta bu agar son bo'yicha bo'ladigan bo'lsa yuqori nisbatda olsak mingtaga o'nta degan nimani beradi mingtaga o'nta yoki sakson to'qqizaga yuztaga bitta u bitta narsa hammasi deyarli прoсta nol o'zgaradi nisbat o'sha o'sha demak bu bo'yicha oladigan bo'lsak sakson to'qqiztaga bitta holatda egizak tug'iladi ikkita farzandli sakson to'qqizning kvadratiga bitta holatda triplet tug'iladi ya'ni sakson to'qqizni kvadrati nechiga teng bo'lsa uh, bilmadim nechchi bo'ladi ancha kattaroq raqam bo'lib ketadi ana o'shandan bitta tug'iladi sakson to'qqizni kubiga nisbatan bitta tug'ilishi kau to'rtta ya'ni bittada to'rtta homila tug'ilishi kam uchraydi bu holat нu baribir bor kam uchrasada o'zbekistonda ham boshqa davlatlarda ham uchrab turadi bu holat kam bo'lsa-da lekin bu 89 ning kubiga bitta ning 4 to'rtinchi darajasiga bitta uchrashi in ulet u beshta bo'lib tug'ilishi ham kam uchraydi deyarli men ko'rmaganman bu narsai faqat filmlarda kinolarda osha joylarda bir yo shunchaki latifalarda uchrashi mumkin bu narsa ну hayotda man kuadgacha ko'rganman i ko'rmaganman to'g'risi ну Do, qoi tuplet ham bor bu yerda yozilganmi demak bor endi okta tuplet oltita bo'lib tug'ilib ketishi manimcha onani homilasiga sig'masa ham kerak bu narsa demak qaranglar ikki xil deb aytdim monozigot va dizigot bu yerda dizigot qanaqa paydo bo'lishi ko'rsatilgan bu yerda mono monozigot zigot urg'latirishda homilani o'sha egizak paydo bo'lish protsessi ko'rsatilgan demak qanday bo'ladi dizigot qanday bo'ladi monozigot dot egizaklar <laughs> bundan tashqari fraternal deb ataladi tarjima qiladigan bo'lsak qarindosh yoki qardoshlik egizaklari nima uchun unaqa deyiladi chunki ular tug'iladigan masa ikkita chaqaloq bo'lsa egizak bo'lsa bir biriga ellik foiz o'xshash bo'ladi xuddi qarindoshlar singari yoki aka ukalar siblinglar aka ukaga qanchalik o'xshash bo'lsa opa singlga qanchalik o'xshash bo'lsa bu egizaklar ham shunaqa o'xshash bo'ladi bir biriga ya'ni siz hayolingizda egizak bir biriga quyib qo'ygandek o'xshash bo'lishini ko'p ko'rgansizlar bu mana bu monozigot holatda bo'ladigan bo'lsa lekin bu holatda esa dizigotda esa ularning o'xshashligi xuddi aka singil yo opa ukadek bo'lib qoladi ho'p shuning uchun ham bularni qarindosh egizaklar deb atashadi fraternal uchrash ehtimolligi mingtaga o'nta buni bunda qanaqa bo'ladi ikkita avatsitga ikkita alohia avatsitga ikkita spermatsoidga burgu'lanadi alohida alohida xuddi urug'lanish jarayoni mana bu bitta o'zini oladigan bo'lsak mana buni o'zi bitta bo'lsa bu ikkinchisi hisobga olmaymiz mana bu vertikal holatda bitta bo'lsa bu normal bitta homila tug'ilishi bu qanday holat xuddi shunday yana bitta homila paydo bo'ladi ya'ni mana bitta ayol bitta farzandni tug'di ikki yildan keyin yana bitta farzand tug'di bunga u taxminan 2-3 yilcha vaqt sarfladi bunday holatda esa bittada ikkita tug'adi ya'ni 3 yil ekonom qilib ketadi juda ham kulguli holat ya'ni bir paytda ikkita homilani bitta bo'lib rivojlanib ketishi ular bir biriga unchalik o'xshash bo'lmaydi jins jihatdan ham yo bir xil yo har xil bo'lishi mumkin yoki hasan zuhra yoki Fatima husan bo'lishi ham mumkin o'xshatish uchun aytdim yoki aka singil yoki aka uka opa singil ham bo'lishi mumkin bir xil jins Fatima zuhra yo hasan xusan ham bo'lishi mumkin lekin ularning o'xshashligi tashqi tomondan masalan qaraydigan bo'lsak fenotipdan qaraydigan bo'lsak uncha o'xshamaydi soch rangi ham har xil bo'lishi mumkin xarakteri umuman boshqa boshqa bo'lishi mumkin xuddi boya aytganimdek opa singillardek gap ya'ni egizak emas bir biri bilan deyarli farq qilmaydi mutlaqo boshqacha bo'ladi ular shunchaki bir paytda tug'ilib qolgan xolos bitta tug'ilganda ikkalasi tug'ilgan xolos xuddi aka singildek demak dizigotlar uch barobar ko'proq uchraydi mana bu monozigotlarga qaraganda masalan uchta chaqaloq uh, dizigot bo'lsa bittasi monozigot bo'ladi bu nisbat o'zgarmaydi kelyapti hozirgi kungacha dizigot ko'proq uchraydi monozodlarga qaraganda bunda nema qanaqa bo'ladi mana bitta ovositga bitta spermatsoid boshqa vositga boshqa spermatsoid va shu tariqa rivojlanib rivojlanib alohida joyga implantatsiya bo'ladi ikkalasi ham masalan bittasi sal nariroqqa implantatsiya bo'lsa uch to'rt santimetr bu yog'ida boshqasi implantatsiya bo'lib ular qanaqa rivojlanish jarayoni biz yuqoridagi videolarda ko'rib chiqqan bo'lsak xuddi shunaqa faqat ular ikkita bo'lib rivojlanadi xolos qanaqadir bir farqli jihati bu egizaklar rivojlanishini normal oddiy bitta homilali egizaklarga qaraganda unchalik katta emas farq juda yam qisqa kam hisoblanadi bo'ldi shu Xo'p, <gob>, davom etamiz bu dizigotik keyingisi monozigotik bir xil egizaklar bu sal murakkabroq va boshqacharoq bo'ladi rivojlanishi mana bitta spermat ovoia bitta kelib qo'shiladi ya'ni zigota bitta, bitta bo'ladi uh, bo'linishi o'sha o'sha davom etadi ikkita bo'ladi faqat mana shu yerda farq qiladi ikkitadan keyin mana uh, ikkita blastomer, to'rtta blastomer, uh, mana shu sakkizta blastomer hosil bo'lgandan so'ng mana shu yerda juda judayam ko'p nima deydi holat kichkina holat yuz beradiki lekin juda katta farqqa olib keladi bizada ichki hujayra massasi degan atama bor bilasizlar mana inner innersal mass normada bitta bo'lishi kerak edi bitta mana bu blsis ichida lekin bu yerda inersal mass ikkitaligini ko'rib turibsizlar mana with two bu masses ikkita blasatikkita blast mavjud bo'lib qoladi bunda shunda bitta plastasist ichida ikkita embrion rivojlanib boradi va mana ko'rdinglar bu implantatsiya bu bo'lgan plastasis bo'ladigan bo'lsa qaranglar mana alohida amioni bor alohida saklari bor ya'ni bitta xurionni ichida bir so'z bilan aytganda ikkita nimani organizmni ko'rishinglar mumkin ikkita alohida embrion rivojlanadi buni sababi nima tushunishga harakat qilasizlar sal murakkabroq hodisa bo'lishi mumkin ya'ni bilasizlar bizada toti patent hujayralari bor man uni oldingi videolarda aytdim patent patent oliga patent shunaqa bizada asos hujayralar bor mana shu morulaga yetar yetmasdan morula bilasizlar o'n olti hujayrali bosqich morula hisoblanadi sakkiz hujayrali bosqichda mana normada to'rtta blastomer keyin sakkizta blastomer hosil qiladi va sakkizta blasamer o'n oltita o'n olti o'ttiz ikkita bo'lib ketaverishi kerak edi maydalanish bosqichida bilasizlar lekin mana shu sakkizta blastomer hosil bo'lgandan so'ng u yonida yaun, bür yana bitta sakkizta balastamer hosil qiladi ikkita alohida bir biridan alohida bo'lgan sakkizta blastomerli hodisa yuz beradi shunda mana shu har biri bu yoqda chapda sakkizta blastomer o'ngda sakkizta bo'lsa har biri yana alohida bo'linib o'n olti o'n olti bo'ladi o'ttiz ikki o'ttiz ikki oltmish to'rt oltmish to'rt bo'lib ketaveradi mana shu tariqa bir biriga judayam o'xshash bo'lgan ikkita egizak rivojlanadi buni identikal identikal Uh, -zigot, zigot uçunam, deydi, de, bir xil monozigotli zigotli egizaklar deyiladi chunki monozigot bitta zigotadan rivojlandi dizigot esa mana ikkita zigotadan rivojlandi shuning uchun ham ular shunaqa nomlanadi buni identikal deydi buni froternal deb yuritiladi qarindoshlik bu esa haqiqiy egizaklar bular ho'p endi buni uchta turi bor hali videoni o'rta oxiroqlariga borib ko'rsataman uchta turi bor identikalni bu o'sha ajralish paytining qachon bo'lishiga qarab hozi masalaga sizlarga aytdim mana sakkizta moinlardan yana sakkizta chiqib qoladi dedima bu degani taxminan uchinchi ikkinchi kunlarda mana shunaqa ikkiga ajralish bo'lib qolishi mumkin yoki to'rtinchi bilan yettinchi kun oralig'i masalan oltinchi yettinchi kunlarida alohida bo'lib qolishi mumkin yoki sakkiz o'n uchi oralig'i o'ninchi kunlarda yana alohida bo'lib qolishi mumkin buni ajralish deydi mana shu ajralish jarayoni birinchi kundan o'n uchinchi kun oralig'idagi uchta qismdan qaysi biri kunlar oralig'ida sodir bo'lishiga qarab uchta turga bo'linadi bu haqida hozir gapirib o'tamiz demak mana bu yuqoridagi holatni davomi ya'ni ikkita alohida embrion implantatsiya bo'ldi bu yerda bitta <laughs> embrion uzr bitta faqat ikkita embrioni bilan qanaqa sodir nima sodir bo'lishini ko'rishingiz mumkin bundan keyin bunda qaranglar platsenta alohida separatsiyalangan va alohida platsentasi bor o'zini buni alohida platsentasi bor xoryon amnion hammasi esa alohida alohida xuddi normada bitta embrion rivojlanishi kerak проста yonida yana yon, yon, bitta embrion bor xolos bular bir biriga deyarli o'xshamaydi yoki shunaqa variantlar borki ularning platsentasi bir biriga qo'shilib ketishi mumkin agar ular juda yam yaqin joyga implantatsiya bo'lgan bo'lsa implantatsiyaga bog'liqda bu narsa agar implantatsiya bittasi bu yerda bo'lsa ikkinchisi umuman bu tomonda bo'lsa ularni platsentalari keyinchalik qo'shilmaydi agar implantatsiya bir biriga sal yaqinroq joylashib qolsa ularning platsentasi qo'shilib ketib qoladi natijada xorioni birga qo'shilib ketadi lekin har doim amnion alohida bo'ladi amion ularda bir xil bo'lmaydi chunki baribir ular alohida embrion bo'lgandan so'ng bilasizlar amiyon embriondan rivojlanadi xorion esa platsenta tomonidan rivojlanadi platsenta birga bo'ldimi har doim xoron ham birga bo'ladi lekin bu degani amiyon birga bo'ladi degani emas ular bitta uyda faqat alohida xonalarda yashashadi shu narsani to'g'ri tushuninglar bunda esa alohida uy alohida xona bunda esa bitta uy lekin alohida xona tushundinglar bu bitta uy bir xonali kvartira bu bitta uy bir xonali kvartira bu bitta uy ikki xonali kvartira judayam oddiy mana shu bilan mana bu bir xil ya'ni mana bu monozigotali embrion faqat ichida ikkita bitta uyda endi ikkita odam yashamoqda bu yerda endi bunda qanaqa bo'ladi bitta uyda ikki xonali bo'lib yashashi ham mumkin yoki bitta uyda bitta xonasida ikkalasi birga yashashi ham mumkin yoki yana bir qiziq tomoni plasenta xuddi mana bunaqa alohida ham bo'lib qolishi mumkin ya'ni uh, mono bilan dizigotani ko'rinishi bir xil bo'ladi rivojlanishi ham bir xil bo'ladi faqat farqi o'zaro uh, bir biriga o'xshashligida ya'ni mana bir bu ikkalasi bir biriga deyarli o'xshamaydi bu esa alohida uyda yashagani bilan baribir ular bir xil bo'ladi tashqi tomondan fenotipik jihatdan bir xil bo'ladi genotip jihatdan umuman aytmasa ham bo'ladi bir xil bo'ladi bularda genotipi ham har xil bo'ladi shu tufayli ham ular bir biridan farq qiladi demak boshqa yaqinlashtirib yana ham ko'radigan bo'lsak mana bu bu dizigotali yoki fraternal egizaklik holati alohida tuxum hujayraga alohida spermatozoidi kelib turganini ko'rishinglar mumkin va shu tariqa alohida rivojlanadi mana different two different zygotes mana ikkita alohida zigotali va ikkalasi alohida va ega va ular keyinchalik alohida joyga borib implantatsiyalanadi va shu tariqa alohida rivojlanadi faqat ikkita tur bilan rivojlanishi mumkin yo ularni platsentasi har xil bo'lishi mumkin yo yonma yon bir xil bo'lishi mumkin buni sababini aytdim implantatsiya joyiga qarab bir biridan uzoq yoki yaqin joyga implantatsiya bo'lishiga ko'ra di amniotik di xaryonik fraternal tvinlar bo'lishi mumkin yoki di amniotik lekin monoxarionik fraternal tvinlar bo'lishi mumkin demak mono xaronik degani bu platsentasi birga degani di harionik alohida xarionga ega bo'lsa demak platsentasi ham alohida degan ma'noni berar ekan bu monoigota qanaqa bo'ladi bunda bitta vasitga bitta spermatozoid keladi bunda bitta zona ichida ikkita vlastemer rivojlanadi ya'ni bitta zigota bo'ladi lekin mana shu joyda ularning ajralish kuniga qarab har xil turga bo'linadi deb aytdim sizlarga bu qanaqa bo'ladi mana separatsiyalangan plastasist ya'ni umuman boshqa plastasist bu bo boshqa plastasist xuddi diigotaga o'xshash yuqoridagi holatga o'xshash bo'lib qoladi yoki mana bu bitta zona p ichida ikkita alohida interselmas bo'lishi mumkin ya'ni embrioblast alohida bo'lishi mumkin yoki embrioblast birga bo'lishi mumkin mana shunaqa holat bor unaqa bo'ladigan bo'lsa ham xoroni birga bo'ladi bunaqada esa xorion birga bo'ladiyu lekin amnioni boshqa boshqa bo'ladi bunda esa xorioni ham amnion ham boshqa boshqa bo'ladi kuniga qarab masalan bu bir kun bilan birinchi kun bilan uchinchi kun oralig'ida uchinchi bilan sakkizinchi kun oralig'ida sakkiz bilan o'n uchinchi kun oralig'ida bo'lishi mumkin ya'ni kuniga qarab ular har xil bo'ladi va ularning implantatsiyasi mana birinchi kunda alohida bo'lishi mumkin bu holatda bu holatda birga bo'lishi mumkin bu ikkalasi birga bo'lishi mumkin ya'ni implantatsiya bitta joyda bo'ladiyu faqat ichi har xil bo'ladi xolos ho'p boyagi yuqoridagi uchta turi mana yuqoridagilarni mana uchta turni qanaqa rivojlanishni ko'rishinglar mumkin birinchi kun va uchinchi kun oralig'ida ro'y bersa bunda mana platsenta alohida boya aytdimki platsenta alohida degani bu haryon alohida degan ma'noni beradi haron alohida platsenta alohida demakki amnion ham alohida ikkita uy ikkita xona ikkita ikkita joyda yashaydi ya'ni garchi ular mono zigotali bo'lgani bilan ham lekin fraternal dizigotali tvinlarga o'xshaydi farqni yana bir bor eslatib o'taman bular ikkita egizak bir biriga juda o'xshash bo'ladi to'qson foizlik egizak bo'ladi boyagi fraternal yoki dizioa esa ular ellik foiz bir biriga o'xshash bo'ladi ya'ni bir biridan farq qiladi aka ukadek xuddi endi mana bular boshqacharoq ketadi qaranglar chunki mana bular bitta troflasni ichida lekin alohida alohida amnblastlar shu tufayli ham bitta trafablast ya'ni keyinchalik platsenta xoronga aylanadi demak monoxoronik demak platsenta birga lekin amniona alohida bitta uy ikki xonada b ular ham bir biriga to'qson foiz o'xshash bo'ladi shunchaki ikkalasi boshqa boshqa xonada yashaydi xolos lekin genotip fenotip bir biriga bir xil o'xshash bu holatda esa bu kam uchraydi mana bunda qaranglar trafablast birga a ham birga shu tufayli ham platsenta birga xorion ham birga amion ham birga shuning uchun ham mono amniotik mono xorionik mono zigotik deb yuritiladi bu narsa na bular bitta uyda birga rivojlanadi va lekin bularni uchrash ehtimoli judayam judayam kam bunaqa turdagi egizaklarni asosan mana bu turdagi egizak o'xshaydi Ko'proq bo'ladi Xo'p, eslab qolish uchun DD D mono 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 mana shunaqa qilib eslab qolishingiz mumkin ikki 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 bir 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 nisbatan eslab qolish shunda osonroq bo'ladi sizlarga hop endi kelinglar mana bu jadval orqali biz monozigota va dizigotali egizaklarni bir biridan farqlab bersak ya'ni qanday qanday farqlari bor bir biridan degan mana bu jadval bizga ma'lumotlar berar ekan qaranglar mono demak bitta zigotani rivojlanadi dizigotada esa so alohida ikkita zigotani rivojlanadi insidens ya'ni uchrash ehtimolligi monozigotada ko'proq ekan chunki ushni uchta turi bor lekin leskomon uh, digota esa so kamroq uchraydi bu narsa ho'p genetik jihatdan ular monozigota juda o'xshash genetik jihatdan ular bir biriga o'xshash emas jinsi esa bir biri bilan bir xil bo'ladi mono zigotada dizigotada jinsi yo bir xil yo har xil bo'lishi mumkin o'xshashlik jihatdan bir biriga judaham o'xshas bo'ladi monozigotadaya'ni bir biriga o'xshashi esa xuddi boshqa boshqa aka singil yoki opa singildek bo'lib qolishi mumkin degan ya'ni digot o'xshamaydi ho'p endi qanaqa rivojlanishiga qarab ko'pincha ikki xil amniotik qopga ega bo'ladi bitta xorionik qopi bo'ladi shuningdek bitta plasentaga ega bo'ladi monozigotalarda shunaqa ko'pincha amnion alohida bo'ladi ya'ni bitta uyda ikki xona bo'lib rivojlanish ko'proq uchraydi ya'ni bitta uyda bitta xonada ikkita birga yashamagandek bu alohida amiyonda rivojlanish ko'proq uchraydi degani esa amniotik qopi ham xoriyonik qopi ham shuningdek plasentasi ham alohida alohida bo'ladi ho'p monozigotali monootviada uh, ojonit twins degan narsa bor bu juda ham qiziq so'z hammanglar eshitgansizlar siamski egizaklar ya'ni onjonit uh, tvillarni mana bu ikkita egizakki bir biri bilan qaysidir qismini qo'shilib rivojlanib qolish holati nisbatan monoiotai ko'proq uchraydi esa umuman kojot uchramaydi chunki ularni o'rtasida nima bor xo'riyon o'tgan ularni xo'ryoni alohida amiyon alohida bo'lganligi uchun ularda birga biron bir oyog'imi qornimi kallasimi bir biri bilan qo'shilib o'sib qolish holati deyarli umuman uchramaydi bulardi bunda esa juda ko'pchilik siyama egizaklari monosiam egizaklari o uchramaydi siamskiy egizaklar haqida video alohida bor keyingi videoda ko'rishinglar mumkin juda ham qiziq bu bu jadval ham yuqoridagi jadvalni xuddi o'zi faqat boshqa adabiyotdan olingan demak qanday bo'ladi bitta spermaga bitta tuxum hujayrani qo'shilishi bitta zigota mondi hammasi ikkita ikkita alohida bo'ladi uchrashi ko'proq monoyigotada kamroq diyigotada fenotip jihatdan bir xil fenotip jihatdan diigotada har xil genotipda ham xuddi shunday holat jinsda ham bir xil monoyigotada diyigotada yo bir xil yo har xil bo'lishi mumkin platsentasi demak monoigotada birga bir xil bo'lishi mumkin shared by twins shbesa alohida bo'lishi mumkin har bitta tvin uchun alohida bo'lishi mumkin dizigotada esa faqat alohida platsenta bo'ladi xoronik sak birga bo'lishi ham mumkin har xil bo'lishi ham mumkin lekin dizigotada dizigotadai bilan amniotik amtiksaka qoplab birga bo'ladi har doim bu yerda bunda esa har xil bo'lishini boya aytdim kunlarga qarab bo'lib olishimiz mumkin ho'p boshqa adabiyot bo'yicha mana bu qaranglar bu qanaqa di amniotik uzr bu dizigotali bu mono ko'rib turibsizlar mana alohida chunki avatsid bor alohida spermatozoid kelib qo'shilgan bu yerda ikkita sperma kelgan lekin baribir bittasi kiradi mana bu qaranglar boshini burib qayrilib olgan chunki kira olmagan tezkor blok hisobiga bu ham xuddi shunaqa boshini burib qiyshaytirib olgan chunki blok bo'lib qolgan kira olmay qoldi lekin mana bu sperma albatta kiradi qarang kirgandan so'ng nima bo'ladi bu erdikki di shu tufayli ham alohida haron alohida amion alohida platsenta bo'lib rivojlanadi amono uchta turi bor dedim hozir bu b rasm pastda keyingi slaydda c va d rasm ham bor Xo'p, buni o'zinglar topishga harakat qilinglar men aytdim 3 ta turi bor dedim bular monoxarionik monoamniotik diharonikdamiotik yoki dixariyonik monamiotik mana shu 3 ta turi bor 3 ta turining qaysi biriga taalluqli mana bunisi o'zinglar o'ylab ko'rishingiz mumkin kim topgan bo'lsa yaxshi bu di dixariyonik turdagi identikal yoki bir xil monozigotali zigotali hisoblanadi egiziklar hisoblanadi C turdagisi qanaqa o'za topishga harakat qilinglar bu mono xorionik diammiotik turdagi egizak so'nggisi esa mana haz biriga demak monoxiam tipdagi homiladorlikni ko'rishinglar mumkin aynan mana shu tipdagi homiladorlikda baribir ikkita egizak katta bo'lgan sari bir biri bilan tez kontakt bo'ladi bir biri bilan qo'li boshiga boshi oyog'iga tegib ketishi ehtimoli bo'ladi yuqori bo'lganligi uchun м egizaklar mana shu holatdagi egizaklarda ko'p rivojlanadi bu haqida alohida videoimiz bor endi biz yuqorida ko'rgan holatda hammasi ikkitalik egizaklar bo'ladigan bo'lsa keyin ko'raylik uchtalik egizak to'rttalik egizaklar qanday paydo bo'lib qolishni sizlarga tushuntirib bersam ho'p ikkita variant bor ıı, triplet tug'ilishini ya'ni uchta üç, chaqaloqli egizak tug'ilishining ikkita varianti bor bu bitta ovotitdan ya'ni bitta zigotadan tug'ilish ehtimoli bu qanaqa bo'ladi mana bitta zigota ikkitaga bo'linadi ikkitaga bo'lingani uchun mana Zikota, bitta alohida zigota bitta alohida zigota mana shu bitta alohida zigotani birinchisi yana ikkitaga bo'linib yuboradi tasodifan shunda yana ikkita alohida zigota shuning shuningdek boyagi bitta alohida zigota uchchalasi alohida embrion hosil qilib ketadi bu uchtalik uh, tug'ilishning birinchi varianti ikkinchi variant qanaqa bo'ladi bunda ikkita avatsit yetiladi endi qaranglar avatsitni yetilishi normada boya aytdim single bo'ladi odamda ya'ni bitta doim bitta tuxum hujayra ikkilamchi avatsit ya'ni rivojlanishi kerak lekin shunday holatlar bo'ladiki ba'zida ikkita yoki uchta avatsit rivojlanib ketishi mumkin ko'pi bilan uchta rivojlanadi undan ortiq rivojlanmaydi sababi nima bu bufoikul stimo, stimullovchi garmon fsg garmoni bor buni bilasizlar folikul stimullovchi garmon juda judayam ko'p ishlab chiqarilish hisobiga ko'p follyukula yetilib ketadi bunga sabab ayolni yoshi ayolni yoshi o'tishi bilan mana shu holat ko'proq uchrab boradi sababi juda yuqori darajaga yetgan bo'ladi menstrual sikl aktivroq bo'ladi hali klimsga yetmagan ну mestrual faza menstrual sikl juda tez va jadal amalga oshadi oshadigarmon boshqa ayollarga qaraganda bu ayollarda ya'ni o'ttiz besh yoshdan ayniqsa yuqori bo'lgan to qirq ikki yoshgacha yuqori bo'lgan mana shu yosh oralig'idagi ayollarda fsg garmonini konsentratsiyasi yuqori bo'lganligi uchun bitta emas bir nechta folikula ya'ni avatsitlar yetiladi natijada üç, masalan uchta avatsit uchta emas endi ikkita bo'la qolsin ikkita avatsit yetildimi agar ikkita avatsit yetiladigan yani bo'lsa unga yana ikkita spermatsoidga burg'lantiradi mana shunday holat mana ikkita vasit bo'lib qoldi de, deylik ya'ni bu o'ttiz besh yoshdan o'tgan ayol uning uchta tug'ish ehtimoli ham yuqori bo'ladi ikkita ham uchta to'rtta tug'ish ehtimoli ham yuqori bo'lishi mumkin hali to'rttalikni ham pastda videosi uh, rasmi bor bunda qanaqa mana bitta alohida spermatsoidi buni zigota deb atasak ham bo'ladi ikkita zigotaning birinchisi ikkitaga bo'liniboadi yana ikkita zigota bo'lib qoldi bu haligisini o'zi rivojlanib boraveradi natijada mana uchta egizak rivojlanib qoladi to'rttalik holati ham bor bu qanaqa bo'ladi ya'ni ikkita alohida avatsit yetildi har biri alohida alohida yana bo'linib yuborganligi hisobiga to'rtta chaqaloq rivojlanib ketishi mumkin boshqa variantida qanaqa bo'ladi bitta avatsitni o'zi ikki bor ketma ket mitoz bo'linib bto' hisobiga mana bitta uh, zigota ikki marta bo'linordi ikkita zigota bo'lib qoldi shu ikkita zigotaning yana birinchisi yana bir marta bo'liniordi natijada bir ikki mana bu uch va u tepadagi to'rt shunda mana shu to'rttasi alohida homila bo'lib rivojlanib ketishi ham mumkin beshtalik endi holatdagi homilani uh, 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 mexanizmi ham shunga o'xshash bo'ladi bunda faqat uchta avasid yetiladi ya'ni mana bu avatsit yana bo'linib ketib qolish holati bo'lmaydi bunda yana bitta avatsit rivoj yetiladi uchta avasitga uchta spermatozoid qo'shilib qolgandagina beshta bo'lib ketishi mumkin lekin bu bilmadim judayam kam uchraydigan holat demak xulosa o'rnida mana bu rasm bizga o'sha monozigotali egizaklarning uchta turini ko'rsatib beradi ya'ni ikki uch kun oralig'ida bo'lsa mana urug'lanishdan keyin ikki uch kun o'tgach ya'ni days after degan ma'no shuni beradi urug'lanishdan keyin 2-3 kun o'tgandan so'ng mana bu turdagi di xoronik di amniotik tipdagi embrion rivojlanish ehtimoli nisbatan ko'proq ko'pincha split ya'ni ajralish jarayoni mana shu kunda sodir bo'ladi bunda demak alohida xoriyon <laughs> <laughs> alohida amniyonni <laughs> mana ko'rishingiz mumkin platsenta o'z so'zi bilan birgalikda alohidaligini ko'rishingiz mumkin mana alohida egizak bu ham alohida egizak bo'lindik va bosib oldik deb tarjima qilgan bu yerda man mana, mana bu chaqaloq shuni aytdi biz alohidamiz san bilan biz birga emasmiz degan ma'noni berar ekan uchrash foizini ham aytadigan bo'lsak mana shu uchtaning ichida bu yigirma besh foiz ehtimollikda uchraydi mana bu yigirma besh foiz ikkinchi turi esa bu uch sakkiz kun oraliqlarida sodir bo'ladi ba'zi adabiyotlara esa to'rt yetti kun ham degan mana bu ma'lumot juda yam to'g'ri uch sakkiz kun oralig'ida bo'lsa ya'ni uh, embrionlar rivojlanishning uchinchi to'rtinchi besh olti yetti yo sakkiz mana shu sanalgan olti kun ichining qaysi biridadir splitting ya'ni ajralish jarayoni sodir bo'lgudek bo'lsa mana shunaqa turdagi homila rivojlanadi mo vaudg horon birga sababi platsenta birga va amnion lekin har xil alohida uyda yashaydi lekin bitta alohida xonada turadiyu bitta uyda yashashadi hop Love the extra -like room ya'ni hmm. alohida alohida qo'shimcha xonalarda yashayman yashashimiz bu zo'r degan ma'noni beradi bu yerda uchrash ehtimoli yetmish foiz uzog'i yetmish besh foizgacha yetmish foiz no, deb olsak bo'lar ekan chunki mana bu yetmish foiz bu yigirma besh foiz bir biriga qo'shadigan bo'lsak to'qson besh foiz yuz uh, foiz deb olsak demak besh foiz bunga qolibdi ya'ni besh foiz ehtimollik bilan yuzta chaqaloqdan birog' beshtasigina yuzta egizak bo'lsa shuning beshtasi mana shunaqa egizak bo'ladi degan ma'no beradi ya'ni juda judayam kam uchraydi bu qanaqa qachonki sakkiz y bilan o'n uchinchi kun oralig'ida splitting ya'ni ajralish jarayoni juda kech sodir bo'ladigan bo'lsa va monova holatdagi egizak rivojlanadi bunda hammasi birga bitta uy va bitta xonada ikkita emro rivojlanadi sher kein birgalikda yashaymiz degan ma'noni beradi bir birimizga g'amxo'r bo'lib yashaymiz degan ma'noni beradi uchrash ehtimoli bir ikki foizdan to besh foizgacha ya'ni qolgan to'qson besh foizning uyog'i mana bu turdagi homilaga tegishli ekanligini ko'rishinglar mumkin ho'p bu egizaklar haqidagi egizaklar haqidagi tushunchalarni beradigan video edi ko'pchilikka qiziq bo'lgandir qanday qilib egizaklar paydo bo'lib qolishi mana shu darsimiz manimcha hamma savolinglarga javob berdi degan umiddaman de keyingi videomiz esa mana bu turdagi egizaklikda sodir bo'ladigan siamsk egizaklar haqida bo'ladi <laughs> ba'zi patalogik holatlarga ko'ra mana bu ikkita egizak bir biri bilan bur qo'shilib qolib rivojlanib ketadi va qandaydir yomon oqibatlarga olib kelib qolishi mumkin keling buni keyingi videoga olib qo'ysak keyingi videoda biz mana shu tiya egizaklar haqida gaplashamiz sizlar bilan doktor ahmedov med klub kanali uchun maxsus